Bitta shu aksessuar uchun shunchalik ko'p vaqtim ketadi deb o'ylamagan edim. Asosan zakazlarni 15-20 kun oldin olaman, lekin bu zakaz olganimga bir oy bo'ldi. Chunki toshini topa olmadim, rangini moslay olmadim va yasashni boshlaganimdan keyin osinchoqlarini o'ziga 10 kuncha vaqt ketib qoldi. Chunki judayam mayda va нежный qilib ishlashimiz kerak bo'lgan narsa. Chunki agar bu narsani biz ishlayotgan paytimizda shunaqa ishlamasak, orqalaridan iplari ko'rinib, g'alati bo'lib qoladi. Lekin man klientimlarni xohishlariga qarab, аккуратный qilib ishlab berishga harakat qildim va bularni упаковка qilib chiqazib yubordim. Buni olganlaridan keyin menga yana 100 dollarlik 3 ta dona aksessuar zakaz qildilar. Xudo xohlasa, ularni ham man sizlarga обзор qilib ko'rsataman. Agar siz ham o'zingizga sarpaseda zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol menga ishonsangiz bo'ladi. Hammasini xohishingizga ko'ra qilib beramiz. Obuna bo'lishni unutmang. Hali sizlar bilan bunaqa noodatiy aksessuarlardan juda ham ko'p yasaymiz. Izohlarda aksessuar haqida fikringizni yozib qoldiring. Men uchun juda ham muhim.